Gerb so'zin ma'nosi mulk la meros. Tamg'a deyiladi turkona tilda. Vatan, davlat, mol-mulk ajdodlarga xos, avlodlarga meros qolur har elda. Asl naslimizda beklik, janoblik. Boshga humo qushun qo'ndirdi qismat, himmat, fidoyilik, oliyjanoblik o'zbekka xos bo'lgan fazilat, xislat. Farovonlik, tinchlik, baxtu saodat davlatli xalqimning ezgu niyati. Farzand kamoli deb qilamiz mehnat, bizga yor ajdodlar adabiyoti. Davlatim jahonda bo'ldi namoyon, Vatan va istiqlol visoli bu gerb. Kelajagim ayon, maqsadim ayon, buyuk O'zbekiston timsoli bu gerb.